Respublika bo'yicha valyutni avtokreditimiz hurmatli akalar ukalar sizlar uchun taqdim qilamiz. 1150lik 1100 dollar ham kerak emas. 1000 dollar beringlar, kayf qilinglar. 1000 dollar bilan butun respublika bo'yicha. Mana shu Damas'chamizni beraman. Valyutni avtokreditimizning foiz stavkasi, xo'p, bank tilida aytganda 18%, aylanganda 9-10% dan aylanadi. Bitta 5ta Spark'imizni student aka-ukalarimiz uchun, opa-singillarimiz uchun sizlarga bitta bomba aksiya qilib beraman. 1.5 ming dollardan sanab boshlang'ich to'lov to'lab butun respublika bo'yicha olib ketaverasizlar. Valyutniga Damazimizni boshlang'ich 3350 dollar bilan. Yo'q, u pulim yo'qsa 3300 dan ham qilib beraman. Boshlang'ich 3300 dollar bilan oylik to'lovi 179 dollardan 5 yilga. Bu mashinamiz ham Gentra avtomat 19 ming yurgan kraskasi toza, metan gazlari bilan avtomat 23 kraskasi toza. Ha, 3 yilga. 1900 1800 dollardan kelib ketaversinlar. 3ta kubka. Ana 3tasini bitta olaman deganlar bo'lsa 1900 1800 qilib beraman, bundan ham arzon qilib beraman. O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagan bo'lsa, hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazbek do'stlar. Bosh to'lov atiga 1000 dollar, 1200, 1.5 ming Gentralar do'stlar 2000 dollar bilan oladigan akalarimiz bo'lsa do'stlar, videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rasizlar. Eng katta yangilikni do'stlar boshdan aytib o'taman. Validni kredit ochilgan 12 ta viloyatga, faqat do'stlar vodiydan tashqari do'stlar. Shuni ham inobatga olib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar do'stlar, to'liq ma'lumotni beramiz. Avtokreditga ham, naqdga ham do'stlar, hammasini to'liq obzorini qilib o'tdik do'stlar. Videoga like bosib do'stlar, oxirigacha ko'rib, kanalga obuna bo'lib qo'shilsan chiqmasin do'stlar, bo'lmasa videoni boshlaydi. Xo'p. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bizni kuzatadigan aka, uka, opa, singillarim. Sizlarga bugun Premier Auto City'dan mashinalarimizning narxlari, ya'ni 20-oktyabrga narx-navolar, yangiliklarimiz, boshlang'ich to'lovlar, bankdan qoladigan asosiy qarzingiz, kredit summalaringiz, foiz stavkalar nima haqida ketyapti gap, hammasini sizlarga aytib bo'lishni maqsad qildik. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, Premier Auto City'dagi bugungi kundagi nima yangiligimiz bor? Bizlarda GM avtomashinalardan tashqari inomarka avtomashina xohlaydigan aka-ukalarimiz uchun ham avtokreditimiz mavjud. Somovoy deysizmi, valyutni deysizmi, farqi yo'q. Bugungi yangiligimizning eng katta bombasi faqat vodiylik aka-uka opa-singillarimiz mendan jahli chiqmaydi. Bu vaqtincha albatta. Vodiydan tashqari Farg'ona, Namangan, Andijondan tashqari butun respublika bo'yicha valyutni avtokreditimiz hurmatli akalar, ukalar sizlar uchun taqdim qilamiz. Ko'pchilik Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Samarqand, aka qachon valyutni ochilar bizlarga deganlarga, albatta agarda kreditni istoriyangiz yaxshi bo'lsa, to'lash imkoniyatingiz yetsa, albatta sizga ham valyutni avtokredit qilib beramiz. Valyutni avtokreditimizning foiz stavkasi, xo'p, bank tilida aytganda 18%, aylanganda 9-10% dan aylanadi. Ya'ni oddiy qilib tushuntiraman. Cobalt avtomashinasini oldingiz, Cobalt boshlang'ich to'lov qildingiz, bankdan 10 ming dollar qarzingiz qoldi. Qolgan 10 ming dollar bankdagi asosiy kredit summa qarzingiz uchun 5 yilga 4800 5000 dollar pul qo'shib berasiz. Ya'ni 1 yilga 1000 dollardan 10% dan to'g'ri keladi. 10 ming dollar bankdagi qarzingiz uchun 1 yilga 1000 dollar qo'shib berasiz. Bu degani oyiga 70-80 dollar degani. Validni avtokredit olaman deydigan aka-ukalarimiz aktiv bo'lamiz. Maksimalni videoni do'stlaringizga tarqatib qo'yib, kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib, videoga like bosishni unutmaymiz. Endi Premier Auto'dagi keyingi yangiliklar bilan tanishamiz do'stlar. Bugun aktiv bo'lamiz, do'stlarimizga jo'natamiz, kommentariyada chiroyli mavzularni ko'taramiz, kimda qanaqa savollar bo'lgan bo'lsa kommentariyada yozib qoldiramiz va o'qib chiqib sizlarga albatta javobini beramiz. Call center raqamlarimiz hali ham o'sha 55 kodi bilan 510-0909, 33 kodi bilan 203-99-99 va 33 kodi bilan 204-99-99. Albatta qo'ng'iroq qilamiz va Premier Auto City'dan eng so'nggi yangiliklarni bilib olamiz. Xo'p. Endi akalar, bugun Cobalt avtomashinamizni sizlarga Premier uchun aytamiz.
2024 yılı işlep çıkarılgen, desperadik, paket, yürmegen, avtomat, masla. Umuman yürmegen degen de, akeler, yani 200 kilometre geçe yürgen, 150-200 kilometre geçe yürgen maşinalar desperadik hesablanadı. 200 kilometre geçe yürgen desperadik, kobalt, avtomat, desperadik, 24. Ha etken de, söz oranında ayıp etmen, 25. yıl deyip sat etken ayrım. Vatandaşlarımızga bir narsani eslatib qo'yaman. Akalar, 2025 yil hali kelgani yo'q. Kuzovi 25 deb sotishyapti, lekin mashinani tex pasporti bo'ladi, 24 beradi. O'sha gapiradi. To'g'ri, tex pasport gapiradi. Kuzov hech qanaqa rol o'ynamaydi. Har doim videoda aytganimdek, insonda tug'ilgan yili bitta bo'ladi. 80-yil yoki 70-yil. Bo'ldi. 69-yil, 70-yil bo'lmaydi. 70-yil tug'ilganmi? Bo'ldi, u 70-yil tug'ilgan. U 69 tug'ilib 70 yana bir marta tug'ilmagan. Shuning uchun mashinalarni ham tug'ilgan yili bitta bo'ladi. Ya'ni 2024 tamom. Kuzov 25 bo'ladimi, 26 bo'ladimi? Uni foydasi yo'q. Tex pasporti 24 beradi. Shuning uchun so'z o'rinda aytib o'taman, Cobalt avtomat 2024 Vesprobek avtomatimizni yurtdoshlarimga agarda naqd taniyman aka, shtirga olaman deydiganlar bo'lsa, naqdga 3 kunda, ya'ni 23 oktyabrgacha mashinaning narxini sizlarga 13 ming dollardan qilib beraman. 3 kun amal qiladi. 3 kun amal qiladi. 13 ming dollar naqdga berib yuboraman. Ko'p qolmaydimi? Bozorda 13300, 13200 sotishyapti. Yo'q, xudo xolasa 3 kun ichida muammo yo'q. Faqat bitta iltimosim, shoshiltirmaymiz. 13 mingga qilib beraman. 1 soat, 2 soat, 3 soat. Kutib turamiz. Men undan foyda qilmayman. Olgan narximga to'g'ri o'tkazib yuboraman. Agar yo'q, men 1 minut ham kuta olmayman deganlarga, geni bilan 13100 ga tushgan mashinalarimiz 13100 dollardan geni bilan naqdga qilib beraman. Avtokreditga narx boshqacha bo'ladi. Ya'ni foyda qo'yamiz, to'g'risini aytaman, bekitmayman. Naqdga sotilgan mashinadan foyda qilmaymiz, shundoq sotib yuboramiz. Avtokreditga sotgan mashinamizdan 300 so'm, 400 so'm, 500 so'm foyda qo'yib sotamiz. Uni ham yurtdoshlarim to'g'ri tushunadi deb o'ylayman. Chunki bizlarda gapirishganda yolg'on gapirib bekitish degan narsa yo'q. Ochiqcha hamma narsa to'la to'kis aytib turibmiz. Hurmatli do'stlar, shu o'rinda aytib o'taman, Vesprobek Cobalt'larimizni eng fulini oq rangi haqida aytayapman, 13 mingdan naqdga berib yuboraman. Avtokredit bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Yangi Vesprobek Cobalt'imizda, xo'p, boshlang'ich, hurmatli do'stlar, sizlarga xo'p, yangi Vesprobekimizda boshlang'ich 3600 dollar bilan validni gamen? Yo'q, bu Somovayga, butun respublika bo'yicha boshlang'ich 3600 dollar bilan hamma xarajat ichida оформление, номер тех паспорт, запрет, оценка, sug'urta, go'rbalo hammasi ichida boshlang'ich 3600 dollar bilan qilib beramiz yurtdoshlarimga. Endi bu Cobalt'imizni valyutni asosda xarid qilaman deydigan yurtdoshlarimga butun respublika bo'yicha faqat vodiydan tashqari. Vodiyni nima uchun ta'kidlab o'tdim? Vodiyga xudo xolasa harakat qilyapmiz. Vodiyga ham tez orada ruxsat olamiz. Bu bankning ustoyasi. Bank qo'ygan shart, biz shunga majburmiz. Boshqa respublikamizni boshqa viloyatlariga ochishga muvaffaq bo'ldik, lekin iminda Farg'ona, Andijon, Namanganga tez orada ruxsat olamiz. Akalar xursand bo'lavorasizlar, nasib bo'lsa, ruxsat tegishi bilan albatta xabar beraman. Endi Cobalt'imizni valyutniga aytadigan bo'lsak akalarimizga boshlang'ich 4700 dollar bilan oylik to'lovi 285 dollardan 5 yil muddatga. 285 dollar. Boshlang'ich 4700 dollar bilan 5 yilga 285 dollar. Ha aytgancha, so'z o'rinda aytib o'taman, agar mabodo akalar, aka 100 dollar, 200 dollar pulimiz yetmayapti boshlang'ich to'lovga deb so'raydiganlarga valyutnida unga ham yordam beramiz. Undan muammo yo'q. 4,5 ming puli borlarga. 4,5 ming pulim bor. 4600 dim bor, 4500 dim bor, 4400 dim bor. Dedigan akukalarimiz ham bemalol Premier Avtotiga kelavering. Faqat kelishdan oldin sizlardan iltimos, call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilib, pasportingizni tekshirtirib, agar haqiqatdan ham istoriyangiz toza, yaxshi bo'ladigan bo'lsa, albatta sizlarga avtokreditga valyutnimi sumovoyma qilib beramiz. Undan muammo yo'q. Maksimalni videoni do'stlarimizga tarqatib qo'yamiz. Premierdagi bugungi eng katta yangiligimiz vodiydan tashqari respublikamiz bo'yicha valyutni avtokreditimiz ochiq. Shuni esdan chiqarmaymiz. Hech kimda yo'q, aytib o'taman. Toshkent shahar bo'yicha ham, butun respublika bo'yicha faqat Premier Avtocity'da bor.
Başka joyda yok. Başka joyda yok. Ayt koyayım ben. Başka joyda yok. Karayın, İskra 2018-2019 maaşının var diye. 19'dan tepas. 19'dan tepasını kalıyoruz ama yok. 18-17-16'larda yok kalıyoruz ama yok. Eski maaşlarda kalıyoruz, problemi yok. Farkı yok. Da. Bizge topşirip, oranı görürüm, başka maaşını alıp geçişler hem mümkün. Yangisi alıp git olur da. Topa doğru. Benim olur, alakaya çıkasılar. Bizler de bu maaşlarımız hem. Bu hafta kreditke, valutni sumamoy farkı yok. Maksimal dostlarımızı tarikatı koyalımız. Mekanike kabul diyor mu? Baş tolavsız hazır, bizler de hiç kanaka maaşını yok. Lekin, baş tolavsız sıfat maaşlarımız var. Yani, başlangıç artık 1.5 bin dolar bilen. 1.800 dolar bilen, 2.000 dolar bilen. Kobol, Gentra, Spark, Damas, Leboy'ni qilaman. Kela orasizlar. Mexanika Kobol deyapsizmi sizlar? Mexanika Kobol ne stoit? Kerak bo'lsa olib beraman, muammosi yo'q. Avtomatlar narxi bir xil. Bir xil. Qizig'i yo'q uni. Lucha avtomat olgan yaxshi. Damas bes probeglarimizmi? Mana, keling. Kakraz aytib o'tamiz. Mana Damasimiz. Xo'p, bes probeg. Men mana bu sini haqida aytmayapman, ko'k ko'k Damas aytmayman. Mana oq Damas bes probeg, o'sha sizlar bilgan Hadavoy style eng Hadavoy 24 bes probeg. Damasimiz bes probegimizda. Xo'p. Damasimizni bes probegimizda naqdga 8100 dollarga olib ketaverasizlar. Naqdga. Shtirsaniman deydiganlarga 8100 dollardan qilib beraman. Naqdga olib ketaverasizlar. Xo'p. Endi avtokreditga olaman dedik akalarimizga. Boshlang'ich 2380 dollar bilan. Boshlang'ich 2380 dollar bilan tur respublika bo'yicha olib ketishingiz mumkin. Bu sumovoyda 5 yilga. Agar 4 yilga olaman, 3 yilga olaman desangiz, albatta 2200, 2100, 2000 dollar bilan ham qilib beramiz, xudo xolasa. Valyutniga qancha? Valyutniga Damasimizda boshlang'ich 3350 dollar bilan. Yo'q, u pulim yo'qsa 3300 bilan ham qilib beraman. Boshlang'ich 3300 dollar bilan oylik to'lovi 179 dollardan 5 yilga. 179 dollardan 5 yil. Bu akalar 179 dollar degani bu hech qanaqa avtokreditga mashina oldim degani emas. 2200 ming so'm pul bo'ladi. Hozir 2200 ming so'm bunday olib qaraganda hozir umuman pul emas da. Hozir endi 70 mingdan to'g'ri kelyapti. Sumoy bilan valyutani o'rtasida oldin oylik to'lovda 4500 ming farq qilyapti aka. To'g'ri. Hozir qanaqa shu hozir mana sumoyimiz qarang. Boshiga 2400 beryaptilar. 3330 mingdan chiqyapti oylik to'lov 5 yilga. 330. A bunda boshiga 3300 dollar beryaptilar. Oylik to'lov 179 dollardan. Ya'ni 1.100.000 so'm, 1.200.000 so'm oylik to'lovda farqi bor 5 yil. Uyog'ini karakarasini Damasni o'zida hisoblab qolaverasizlar. Endi yana bir narsa aytib o'taman. Kobaltimizda oylik to'lovi sumovoyda 5.200.000 chiqsa, valyutnimizda boya aytganimda 285 dollardan chiqib turibdi. 285 dollaringiz o'z o'rnida 3.5 million so'm pul bo'layapti. Meni tushunishim bo'yicha, da 3.5 million 3.600 ming so'm pul bo'layapti. 5.200.000 bilan 3.5 million o'rtasida qancha farq bor? 1.700.000. 1.700.000 ni 5 yilga ko'paytiraverasiz. Hurmatli o'qituvchilar, videoni maksimal do'stlarimizga tarqatib qo'yamiz. Ha, valyutnida mashina olaman degan akalarimizga albatta do'stlarimizga ulashib qo'yishni unutmaymiz, chunki valyutnini ham sanoqli kunlari qolgan bo'lishi mumkin. Hech kim bunga garantiya bermaydi. Maksimal tarqatib qo'yamiz. Faqat Premier Auto City'da. Hop. Da, trekerimiz mana, trekerimiz ham bor aytgancha 2019-yil ishlab chiqarilgan treker. Hop, bu trekerimizda avtomat o'sha sizlar kutgandek premier eng fulli treker birda premieri oq kraskasi radnoy top toza metan gazlari bilan 109 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Bu trekerimizda hop valyutnida, sumovoyda aytaman. Valyutnida, sumovoyda trekerimizda boshlang'ich 2990 dollar bilan olib ketaverasizlar. 2990 dollar bilan. A, valyutnida. Xo'p, boshlang'ich 5460 dollar bilan. 5400 dollar bilan. Oylik to'lovi 270 dollardan 5 yilga. 270 dan 5 yilga bo'lsa, boshiga 5400 5300 bilan ham qilib beraveraman, kelaverasizlar. Pulida problema yo'q. Bonuslarimiz Premier Auto City'de vashiz zo'r.
Nima bonus bor aka endi? Chol deydimi, polik deydimi, benzin deydimi? Farqi yo'q. Viloyatdan keladiganlarga gazinsa ham tekin. Mana keladi. Problemasi yo'q. Undan tashqari alohida yana bonuslar bor. Kelganda qolganini bilib olasizlar. Xo'p, endi bizlarda xo'p, Cobalt'larimiz haqida ma'lumot berdik, Damas'imiz haqida ma'lumot berdik, Tracker haqida berdik. Endi boshqa mashinalarimiz haqida ham ma'lumot beramiz. Kelinglar. Xo'p, Honda Crider'da aytursam bo'ladimi? Bo'ladi, shuni markalar ham. Bu sotildi, sotilmagan? Ha, sotilganmi? Sotilgan ekan. Xo'p. Mana bu Monza'mız. Xo'p, 2023 yil ishlab chiqarilgan atmosferni 1.5 metrlik motor, atmosferni motor, avtomat 30 000 km yurgan, kraskasi toza, metan gazlari bilan ekan. Metan gazi ham qo'yilgan. Albatta, metan gazlari ham qo'yilgan. Xo'p, bu Monza'mızdı. Bu Monza'mızdı. Xo'p, boshlang'ich 4.5 ming dollar bilan qilib berar ekanmiz. 4.5 ming dollar bilan metan gazlari bilan 30 000 km yurgan. Metan gazlari bilan esdan chiqarmaymiz. Kraskasi toza. 4.5 ming dollar bilan. Xo'p, 4.5 ming dollar bilan bu Monza'mızni qilib beramiz. Sumovoyda, valyutnida. Xo'p, yurtdoshlarimiz uchun boshlang'ich 5100 dollar bilan oylik to'lovi 381 dollardan. Lekin meni fikrimcha valyutada ancha qulay bo'ladi. 10%dan. Ancha. Bu degani 10 ming dollar qarzingiz uchun 1 yilga 1000 dollar qo'shib berasiz. 1 yilga oyiga 70-80 dollardan to'g'ri kelib turibdi. Maksimalni like bosib do'stlarga tarqat qo'yishni unutmaymiz. Kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Xo'p, mana bu Gentra'mız. Gentra 1.5 mexanika 8000 km masofani bosib o'tgan. Boshin ideal sostoyanada. Xo'p. 23 mexanika kraskasi toza. Buni hop 273. Hop. Bunimizni Sumovoyda aytaman. Sumovoyda boshlang'ich 3200 dollar bilan olib ketaverasizlar. 3200 dollar bilan boshiga bor yo'q 3200 dollar. Gentra mexanika 8000 yurgan, pachti masla turibdi mashina. Yangi turibdi. Lekin sostoyanasi ideal. Kelib bitta ko'rsatingda shu mashinani. Bir xillar aytadida 8000 yurgan mashina eski tuski yo'q. Buni sostoyanasi juda ideal. Sostoyanasi ideal, 8000 km yurgan. Best probek deb aytilmaydi yurgan mashina. Boshlang'ich 3200 dollar bilan Sumovoyda. Endi valyutnida sizlarga ma'lumot beraman. Bu mashinamiz haqida boshlang'ich 4280 dollar bilan oylik to'lov 280 dollar. Naqdga ham berib olamiz. Naqdga borki yurtdoshlarim uchun mana shu mashinani 12300 ga berib olaman. Naqdga 12300 ga berib olaman. Kelsinlar, olsinlar, mazza qilsinlar. Xalq uchun 12300 dollarga 8000 km yurgan mexanika Gentra. Mazza qilinglar. Akalar, xo'p, bu Gentra'mizda oylik to'lovi 280 dollardan boshiga 4280 dollar. Xo'p, buni. Bu mashinamiz ham Gentra avtomat 19 ming yurgan, kraskasi toza, metan gazlari bilan avtomat 23. Kraskasi toza, ideal mashina 19 ming km masofani bosib o'tgan. Endi bu Gentra'mizda yurtdoshlarimga xo'p, buni yurtdoshlarimiz uchun valyutni avtokredit asosida xarid qiladiganlarga boshlang'ich 5.5 ming dollar bilan, boshlang'ich 5.5 ming dollar bilan oylik to'lov 325 dollardan 5 yil muddatga olib ketaveradilar. Valyutada 25dan. Da. Xo'p, buni Sumovoyda oladiganlarga boshlang'ich 3170 dollar bilan butun respublika bo'yicha olib ketaverasizlar. Sumovoyda. Endi bu Gentra'mız bor, avtomat bu ham yili 22 61 ming km masofani bosib o'tgan. Kraskasi toza, full mashinani 4 yumshoq balonlar qo'yilgan, tonirovkalari xudo xolasa orqalari tonirovka qilingan ekan. Xo'p, CC2 monitorlar, pol ichi hol, polik, hamma narsasi bor mashinani. Xo'p, buni benzinda ekan. Bu Gentra'mizni bu Gentra'mizni boshlang'ich 2950 dollar bilan kebob ketaverasizlar. Yo, Gentra 2950 dollarga.
2950 dolar. Bu somovoyda. Endi valyut nida aytadigan bo'lsak, boshlang'ich 4770 dollar bilan oylik to'lovi 318 dollardan. 318 dollar. 300 dollar pastida 318 dollar. Hozirgi kursda so'mga urib ko'rsa 4 millionga bormaydi. 4 millionga bormaydi. Da, 300 dollaringiz 3 million 750 bo'lsa, 3 million 800 desam, 3 million 950 ming. Da, 4 millionga ham bormaydi. 4 millionga bormaydi. Oylik to'lovi yaxshida valyutning. Da, a bu sotilgan-a? Bu. Mana bu qoramiz ham bor ekan. Mana Gentra 1.5 qoramiz. Yana buni mayitfoni yo'q ekan. Mana hurmatli do'stlar, ushladim. Mayitfonsiz Gentra'ni topdim. Rustam qay Rustam? Rustam aka o'g'irlagan. Rustam olib qo'yadigan odati bor edi. U o'zi Cobalt'larni balonlarni olardilar Rustam aka deyapti. Xo'p. Gentra'ni monitor qaniga jo'ra? Olib qo'ydim o'shajon. Mayitfonni olib qo'ying. Mayli. Bonusga qo'yib berasizmi, nima qilasiz? Bonusiga sizlarga akalar CC2 monitor qo'yib beramiz. Yaxshi, mayitfon qo'yib beraman. Mayitfonni ko'rdim. Qirilib, xunuk bo'lgani uchun xalqqa xunuk mayitfonni bermaydi. To'rtpa to'r, zo'r qilibsan-da, duruk. Eski tuski monitorlar kerak emas deb turib, bu joram. Yabir, yangisini qo'yib beraman dedim. Ko'rdingizmi? Yurtdoshlar, mana bu Gentra'miz 2023 yil ishlab chiqarilgan. Atiga 8000 km yurgan. Shunda uyga borib, uydan yana uyga kelgan. Uydan uyga, uydan uyga. Ishga ham bormagan mashin. 38 ming yurgan. 38 ming yuribdi. Gap yo'q. Kraskasi top-toza. Mashinamizda mahallani mashinasi, dominant pultlar qo'yilgan, tonirovkalari bor. Mashina xo'p, hech qanaqa shumkas qilinmagan ekan. Tarafida turibdi. Aha, shumkalar qilinmagan. To'ppa to'g'ri. Endi bu Gentra'mizda xo'p, bu Gentra'mizda sizlarga aytadigan bo'lsak, xo'p, buni aytmadikmi boya? Buni boshlang'ich valyutnida 5700 dollar bilan oylik to'lovi 325 dollardan 5 yilga ekan. Somovoyda aytadigan bo'lsak, buni boshlang'ich 3370 dollar bilan. Butun respublika bo'yicha 3300 dollar bilan qilib beraman. Kelaverasizlar. Faqat maksimal do'stlarga tarqatib qo'yamiz videoni. Like, podpiska bosishni unutmaymiz. Cobalt narxiga ekan-da. Boshlang'ich Cobalt'dan ham arzon. Cobalt'ga 3600 dollar bilan chiqyapti yangisi. Bu ozgina yurgan, bu 3300 dollar bilan chiqarib beraman. Xo'p. Endi buni aytdik, buni aytdik. Mana bu trekkerchamiz bor ekan. Bu 24 Redline. Xo'p. Buni 3700 km yurgan Redline 24. Tex pasporti ham 24. Azizlar, diskalari ham 24 ekan. Gap bo'lishi mumkin. Rahmat senga. Eslatib qo'yib yaxshi qilding. Xo'p, bunimizni Redline'imizni boshlang'ich somovoy valyutnida boshlang'ich 5260 dollar bilan oylik to'lovi 493 dollarda. Akalar, 5260 dollar boshiga 493 dollar 5 yilga. 3700 km yurgan Redline Tracker. A somovoyda boshlang'ich 5000 dollar bilan kelaverasizlar. 4900 bo'lsa ham kelaverasizlar. 1 sim 2 sim boshlang'ich to'lovdan o'tib beramiz yana. Yana aytib qo'yaman. Keyin somovoyimizda bir narsani ogohlantirib qo'yaman. Somovoy oladigan akukalarimiz mobodo, mobodo to'lashga imkoniyati yetmay qolsa oylik to'lovlarini somovoyimizda undan ham arzonroq variantimiz bor. Uni kelganlaringizda sizlarga albatta taklif qilamiz. Faqat kelganingizda aka somovoyda arzonroq varianti bor ekan. Kelganingizda o'ktam aka taklif qiladi deb aytishgan edi. Shuni bir taklif qila olasizmi? Qanaqa variant deb so'rang albatta. Chunki meni bitta do'stim, Akula degan do'stim bor, shu do'stim aytmaydi. Keyin Oybek degan shogirdimiz bor, Miguel degan shogirdimiz bor, Safar aka degan shogird akamiz bor, ular umuman aytmaydi u haqida, chunki u maxfiy sir. Sir har albatta kelganlardan keyin albatta o'zlari aytadilar. Faqat 2 kun, 3 kun farq. Ha, sabrli bo'lasiz, hozir endi sabrli qilar, qani shuncha pul farq qilgandan keyin. Ya, chidamiz. Bosh to'lov arzonlardan chiqaramiz. Ha? Studentlarga ham. Studentlargami? Studentlarga alohida variant bor. Pastada ular. Mana. Studentlarga. Xo'p, endi podval qismimizga o'tamiz, xudo xolasa. Maksimal videoni like bosib, do'stlarimizga jo'natib turamiz. Podpiska bosishni unutmaymiz. Hay, shuncha aytib qo'yaman so'z o'rinda. YouTube kanalimizga obuna bo'lmoqchi bo'lganlar, Premier Auto City degan
YouTube'ga kirib yozsalaringiz, biz YouTube kanalimiz bor, yangiliklarni xabar olib turasizlar. Instagram sahifamizga kiramizsangiz ham Premier pastdan chiziqcha Auto City. İloji bo'lsa videoda yozib qoldiramiz. Xo'p, pastga tushaylik endi. Sparklarimiz 2022-yil ishlab chiqarilgan yili 49 ming yurgan, kraskasi radnoy. Xo'p, 2022-yil ishlab chiqarilgan 103 ming kilometr yurgan Choco, kraskasi radnoy, avtomat. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta Sparkimizni student aka-ukalarimiz uchun, opa singillarimiz uchun sizlarga bitta bomba aksiya qilib beraman. 1,5 ming dollardan sanab boshlang'ich to'lov to'lab butun respublika bo'yicha olib ketaverasizlar. Mexanika va kim bilan? Yo'q, ukajon avtomat. Men mexanikani aytmayman. Kraskasi toza 2022 avtomat Sparklarimizni boshlang'ich 1,5 ming dollardan sanaysizlar, olib ketaverasizlar. Beshalasidan yoqqanini olaveradi. Leboyni olaveradi. 5 ta aksiyaga olaveringlar. Avtomat 22, mana bular mana 30 ming yurgan. Toza kraskasi. İdeal mashinalar, 4 yumshoq balonlar ham qo'yilgan. Bevaydi ha, bu ham bor. Bu endi buni sovg'aga olib qo'yibmiz bu tasiga. Tasi deganda began emas. Do'stim akulani xotiniga sovg'a qilgan. Endi xotinni qattiq hurmat qiladi do'stim. Hurmati baland bo'lganligi uchun JM Omadda bevaydi olib berdi. Endi bilasizlar, ayollarimizni hurmat qilishimiz kerak. Ularga bo'lgan hurmatimiz cheksiz. Shu uchun ayollarimiz baxtimizga sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Ayol borki dunyo bor. Ayol bo'lmasa erkaklar ham bo'lmasdi. Hurmatli yurtdoshlar, videoga like bosamiz, qolganini o'zlaringiz tushunlaringiz. Xo'p, endi mana bu trekkerimiz 2023-yil ishlab chiqarilgan 26 ming kilometr masofani bosgan kraskasi toza Tracker Premier. Buni boshlang'ich, xo'p, Somovoyda aytaman. Boshlang'ich 3900 dollar bilan, 3800 dollar bilan ham qilib beraman. Butun respublika bo'yicha. Valyutni oladigan akalarimizga 5990 dollar boshlang'ich to'lov, oylik to'lov 400 dollardan. Kelaverasizlar 5 yilga. Xo'p, bu Zeus'imiz hali endi keldi. Bu hali bugun kelibdi. Tekin mashina aka. Tekin ha? Bu mu? Bu tekinmi? Ha, men Zeus tekinmi ekan debman. Xo'p, bu o'zi tekin mashinamiz ham, ko'rinishi ham tekinga o'xshar ekan o'zi. 23 tekin mashina mana. Chappa bo'lmaganmi o'zi bu? 5 ta joyida ajdarhosi bor ekan buni. 5 ta joyida anaqa shapaloq yegan joyi bor ekan, udar yemagan. Shundoq kelgan, shundoq qirilib, shunda o'tib ketgan. Bo'ldi. 5 ta joyida pitnosi bor ekan. 23-yil ishlab chiqarilgan, 15 ming kilometr yurgan metan gazlari bilan. Akalar, e'tibor beramiz. Somovoyga boshlang'ich 1200 dollar demaymiz. 1150, 1100 dollar ham kerak emas. 1000 dollar beringlar, kayf qilinglar. 1000 dollar bilan butun respublika bo'yicha. Mana shu Damascamizni berib olamiz. Valyutni oladigan akalarimizga bor-ku. 2600 dollar bersin mayli. Oylik to'lovi bor-ku, 163 dollardan mazza qilishsin. Ana olinglar. Mashina qurt ekan lekin. 5 ta joyda kraskasi bor. Qoyilmisizlar? 5 ta joyda ham pitno bo'ladimi? Ha, yangi mashina 15 ming yurgan Damas. Yurgan joylarimda urib yurgan bo'lsa kerak-da. Eski shofir. Lambadaga tushib. Ha, eski shofir emas bu. Probaga olgan bo'lsa kerak-da. Bizga sotib ketdik. Endi bitta narsa aytaman, to'g'risi men hazir huzur bilan ham to'g'risini aytib qo'yaveraman-da, shu xarakterim bor. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Endi mashin, albatta olgan odam baxtini bersin, omadini bersin. Mana bu kobutlarimiz ham omadini bersin. Bu nima bu? Nima qilib turibdi bu? 5 probegmi? Buni boshlang'ich to'lovini aytdim. Boshlang'ich 3600 dollar bilan butun respublika bo'yicha beramiz. Valyutnida ham aytdim. 4700 dollar boshlang'ich to'lov. Xo'p, valyutnida bu kobutimizni boshlang'ich 4700 dollar, oylik to'lov 285 dollardan. Ha, Gentra 5 probeg ko'rinmayapti deydigan akalarimiz uchun Gentra 5 probeg olmaymiz. Chunki qimmat. Gentra 5 probegni o'rniga men Honda Crider olgan bo'lardim. Narx to'r kelmaydi. 17 ming dollarga chiqib ketgan. 16,5-17 ming dollarga Gentra 5 probeglar. Shuning uchun akalar, kerak emas shu Gentra. Sizga kerak bo'lsa, sizga 23 yurganini qilib beraman arzon.
Hamma jentramiz bor, mana. Mana jentra, mana. Nima farqi bor? 26 ming yurgan, 23. Tayyor qilib qo'yilgan nabora. Olib bechara egasi qancha pul surtgan bunga? To'rt yumshoq balonlar qo'ygan, pul qo'ygan, tolik qo'ygan, go'r qo'ygan, balo qo'ygan. Xo'p, bu mashinamizni boshlang'ich benzin. Benzin. Qancha? E, mana. Mazza qilsinlar, benzindami? Benzinda ekan. Xo'p, buni boshlang'ich 2600 dollar bilan butun respublika bo'yicha olinglar. 2600 bilan 20 jentra olinglar. Olinglar bo'lmasa o'zim olay. O'zimki ola olmayman, menga kerak emas chunki menda ko'p mashin. Sizlar olinglar. Validnida 4990 dollar bilan oylik to'lovi 325 dollardan olinglar. Yana nima deya? Boshqa suv tekin qilib beraymi? Mashinalar narxi bor-ku, tushib ketsin. Iloyim tushib ketsin, tekin bo'lsin mashinalar. Xalq mazza qilsin, raqobat bo'lsin. Mashinalarni arzon berish bo'yicha raqobat bo'lyapti. Lekin bor-ku, bir narsa aytib o'taman. Premierdan arzoni yo'q. Eng arzoni, eng to'g'ri qaror faqat Premier AutoCity. Premierdan arzon chiqadigani bo'lsa, grafik ko'tarib kelinglar, o'sha grafiklaringdan 200-300 dollar arzon qilib beraman. Javob gapimga. Любой joydan so'movoy bo'ladim, valyutni bilan olib kelinglar. Mendan boshqa joyda valyutni yo'q, aytib qo'yaman. Shuni o'zingizga gapimga. Valyutni bor, bitta ikkita joyda bor, foiz stavkasi baland. Menday foizda hech kim qilib bera olmaydi, chunki bu faqat Premier AutoCity uchun. O'zi valyutni mendan boshqa hech qayerda yo'q, endi prosta aytib qo'yibmanda. Siz xafa bo'lmanglar debman. Mana bu Cobalt'imiz 2024, 7000 turgan oq. Orqa krillo 10 o'ng taraf orqa krilloda pitnocha bor ekan. Boshlang'ich 3200 dollar bilan. 3000 dollar olib kengash shu Cobalt'chani qilib beraman. 24 7000 turgan. Kelaveringlar. Buni validnida aytaymi sizlarga? Buni validnida bor-ku. Boshlang'ich bor-ku. 973 o'sha. Boshlang'ich bor-ku sizlarga bitta martlik. 4700 deb yozilgan, validnida 4700 emas. 4500 ham emas. 4300 dollar olib kelinglar. 4300 boshlang'ich to'lov qilinglar. Oylik to'lov olsak 285 dollardan qilib beraman. Ana bosinglar. 5 dollar. Ana. Yondiring mana shu 3ta bilan aka. Mana shu jentra uchalasini borki portlatib tashlaymiz. Yondirib yuboramiz, zajigalga qo'yib bangalatamiz. Qanaqa qilib bilasizlar? Oddiygina. Juda ham oddiy. Mana bu bitta jentra. Tak. Jentra. Mana bu jentramizda borku. Voy, bilin. Akalar, bu jentrani eshitganlar borku, mazza qiladi. Boshlang'ich 2600 dollar bilan. 2600 emas, sizlar uchun-ku 2500 dollar olib kelinglar, mana shu jentrani berib yuboraman. Amerikanka fara, to'rt yumshoq balon. Mashina bor-ku, menimcha pulti ham bor ekan mijika. Poligi ham bor ekan, chexoli ham bor ekan, magnitofon ham bor ekan. Bor, qo'yib beraman, topib beraman. Muammo yo'q. Mana amerikanka faralar rang nima deyapti? 2500 bilan, akalar, mazza qilinglar. Olinglar, faqat olinglar, sotmanglar. To'ylaringizda ishlatinglar. Bu safar talabalar jentra minami deyman-da. Bu safar talabalar kayf qilib jentra minsin. Endi yana bir gap, valyutnida bor-ku. 5000 dollar boshiga olib kelib beringlar, 320 dollardan qilib beraman. 320 dollardan. 320 dollardan. Mana. Mana bu jentramiz ham bor, mana. Buni 8 joyda kraskasi bormi deyman-da, orqa krillo 10 kalenkada bor. Orqa krilloda kraska bor ekan, 10 kalenkada kraska bor ekan. Magicar pult bunda ham. To'rt yumshoq balon. Hamma narsasi bor ekan, gap yo'q ekan. Boshlang'ich 2100 dollar bilan olinglar. 2000 dollar bilan kayf qilinglar. Olinglar 2000 dollar bilan. 2000 ga qilib beraman shu yurtdoshlarim uchun. Studentlar olsin. Studentlar jentra minaman degan katta bolalarni mashinasi qiziqqan jentra minadigan o'rtoq akukalarimizga jo'natib qo'yaylik shuni. Jo'natinglar shuni 2000 dollar bilan olsin. Olsinlar, ketsinlar. Valyutni 3750 dollar boshiga. 250 dollardan oyiga. Olinglar. Suv tekin bo'lib ketdi. O'zim gapirib, o'zim savdo qilyapman, tavba qilaman. Kechasi ham gapirib chiqirib yopib qolaman. Mana bu mana bu dark moon blue bor-ku. Ita bo'lmaydigan rang, lekin turishini qarang. Yomon chiroyli turibdi-da. Yonib turibdi-da. Boshlang'ich 2300 dollar bilan. 2300. Paket deb turibdi mana.
Ben yürgen, 25 bin yürgen, 23 yenge de turuptum bana. Top tozu kraskası, ideal maşını. Alınlar. Olaslar mı yok? Olas. $2,300 verirler, alınlar başıge. Valit ne de bor ki? Valit ne de? Ekip kılısın yurttaşlarım. Başlangıç $4,900, ayıge $315'dan. Gölüm? Şu üçte centralarını 3 yılı alan ben de sana hiç kılıkı verersek ya. $1,900 kılıkı verersek ya. Uç alasını yan mı? Üç tasını bitti de oladığın alanım çıkardı ismi. 2000 ile kıveri oraya. 2600 ile yan mı? Ha, 3 yıl ya. $1,900 kıyıp getiriyorsunlar. Üç tasını kıveri oraya. Üç tasını bitti de olamayın dediğin alanı bitse, $1,900 kıveri oraya. Bunları mı arzan kıveri oraya? Kele oraya. Üçte kustoş. Üç tasını bitti de sotama. Optur. Ha. Kaçı böyle adı? 1900-1800'den bilsem 3600, 4600, 5400. 5400, 5300 okuyunca 3'te centra veriyorum ona aslında hepsi. Kaysa zamanı geldik ha? Vay bile, $5,000 bitti maaşınca başlangıçta öyle adı pulu. 3'te centra veriyorum ama mazza kılınca. Hop, şimdi. Bana bu Monza var ki. Hop, bana bu Monza'mız bu atmosfer ne mi? Turbina sen, bu turbina. Mamunsu turbina. Dominant putlar qo'yilgan, diskalar qo'yilgan, qiyqir mana voy bilan diska balonlarni qarangda buni. Buni sotmasa kerak menimcha. Menimcha uning ichiga bermasa kerak menimcha. Bu 10000 km yurgan. Bir 3 turbina motor. Hozir bu haqida ham aytaman. Mana bu 1.5 atmosferni. Buni boshlang'ich $4,200 bilan qilib berar ekanmiz. Butun respublika bo'yicha. Nech pul? İkalasın hem 4000 bilen. 4000 bilen. Olinglar ana, $4,000 bilen. Bu hem 4000 bilen, bu hem 4000 bilen. Ana, valütniyde 5200 başıge, $377'dan 5 yılge. Ana, Fodi'den taşkara butu Respublika boyunca. Valütni, butu Respublika boyunca. Akeler, videoya maksimal like basıp, dostlarına tarikat koyunlar. Eşitmeken dostlarımız hem eşitsin valütniyini. Primerde bor hazır, sıraşını ulup koyunlar. Kim bu maskeyi kundu kamarayan? Bu endi sotilgan. Buni endi sotilgan. Endi qaranglar. Endi bitta joyi bor. Bu Cobalt'imiz ham sotilgan, u ham sotilgan ekan. Endi mana bu Tracker 2-miz, mana mana bu Tracker 2-miz. 2024. Mana shu 24 menimcha. To'g'rimi? Bu 24. Trackerlarimizni qisqa qilib aytaman, trekerimizni. Xo'p, trekerlarimiz bor. Boshlang'ich trekerimiz bor-ku. $3,300 bilan 2021imiz bor ekan. 21 trekerimiz 49000 km yurgan. Boshlang'ich $3,300 bilan qilib bera olaman. Bu 21 mi shu? Ha. Mana mana bu 21imiz. Polniy tonirovka qilingan, chexol taqilgan mashinaga, podnoshkalar qo'yilgan. Moshinaning sosteniyasi ideal turibdi, ko'rishlaringiz mumkin. Bu 21-yil ishlab chiqarilgan. Bu trekerimizda, xo'p, boshlang'ich atiga $3,300 bilan butun respublikaga qilib berar ekamiz. 49000 km yurgan ekan. $3,300 bilan. Endi valyutniga olaman degan akukalarimizga boshlang'ich atiga $5,000 bilan oylik to'lov $370. Akalar mulohaza o'zlaringizdan, o'zlaringiz tafakkur qilingizlar, o'zlaringiz maslahatlashingizlar. Bizni Premier City'de call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilingizlar, maksimal do'stlarimizga tarqatib qo'yishni unutmaymiz. Endi mana bu bitta Cobalt'imiz bor, avtomat. Yedi mana shu Cobalt, hech kim olmaydi, jonimga ham tegdi. Olib ketinglar shuni. Avtomat ekan, o'zi. Avtomat itam olayotgani yo'q mana shu Cobalt'ni. Bilmayman nima jin urganmi bu Cobalt'ni. Gazlari ham bor. Araba bo'lsa taksi qilaman degan akalarimizga 4 ta. Imina 180 ming ham bera olmay. Qanday qilib 180 ming km haydaydi odamlar? Tushunmaymanda. Buni bittasi tashlab ketganida, aka oling, oling deb meni aldab ketdi-da. Diskasini olib qo'yish. Buni ham diskasini Rustam olgan, buni javob beraman Rustam. Buni diskasini Rustam olgan. Metan gaz ham qo'yib qo'yibdi. Endi metan qo'yadi-da 180 ming yurgandan keyin. Motorni ham yeb o'gandir buni. Bu masla bo'lsa kerak-da. Ha? Masla deb sotayapti-yo'zi. Yo'q endi. Yo'q, qayerda masla buni? Chart ketib, part qolgan dedi-ku. Cholda bu.
21 yıl, 21 yıl, insofsiz. 21 bo'lsa insofsiz 3 yilga ham 180 ming kilometr haydaydimi odam ha? Faqat taksi qilgan bo'lsa kerakda mashinada. Motori ham o'taladimi yo'qmi? Motor ishlaydimi? Yuradi, lekin zo'rga yuradi, to'g'risini aytish kerak. Buni metani bor, olasiz, to'g'ri motor qildirmasangiz bo'ldi mashinada. Endi hurmatli yurtdoshlar, mendan aytish, to'g'risini aytaman. Bekitmayman. Bu mashinamizni spiskaga ham qo'shmanglar deydim buni. Qo'shdilaringmi deyman-da. 21 mana bor ekan. Ey, kuysin. Ey, boshlang'ich valyutada 3600 qanaqa chiqaryapsizlar, ey buni? 3600 dollar boshlang'ich to'lov bilan oylik to'lovi 235 dollardan 5 yilga. Hurmatli yurtdoshlar, agarda mobodo somovoyda olaman desalaringiz, buni sizlarga boshlang'ich 2300 bilan chiqibdi, yo'q 2300 deyishga vijdonim qiynalyapti. 200 ham emas, 2100 dollar olib kelinglar, olib ketinglar. 2100 emas, yurtdoshlarim 2000 tekis olib ketsin. 2000 dollar tekis olib kelinglar, olib ketaveringlar mana. Chunki vijdonim qiynalyapti. Buni o'zi olgan odamga borki, yana birorasi patrak ham qilib beraman qo'shimchasiga. Rahmat sizlarga deyman. Olinglar shuni. Salonda vidini buzib turibdi-da, tez-tez sotib olish kerak buni. Xalq mazza qilsin. Akalar, aytayotgan gaplarim to'g'ri kulgili bo'lishi mumkin. Men o'zimda ham to'g'risi kulgim kelyapti-da. 180 mingga kim oldi buni, ha? Bo'ldi-da endi. Bo'ldi-da endi. To'g'risida olmanglar bunaqa ko'p yurgan mashinada. Maksimum 100 gacha bo'lsa. Uyigacha, bechara shu uyigacha haydab bora oladimi shuni? Motor patar ketib qolsin ham bular. 180 ming km. Yo'q, nasha. Ha, olib ketgan. Egasi bundan oldingi Cobalt'da 380 ming yurgan ekan. Xo'p, endi savol. O'zi u odamni o'zi. Pravikka o'yga qatnar ekan-da odamni o'zi. Buni motori tuzukmi rostdan ham motor qilinganmi yo'qmi? Hali ochilmagan. Shu ochinglar-da bitta ko'raylik shuni. Qiziqyapman men. Endi hurmatli yurtdoshlar, xafa bo'lmaysizlar. O, motorni ovozi lekin chiki-puki ekan. Cho'ta tushunmadim. Ha, bu bolalar aytib qo'yib, mana bitta narsani ko'ringlar. Bu mashin motor qilingan. Ha. Chunki zavodchiga germetikasi emas mana. Mana. Bu motor ochilgan. Bu motor taxlatilgan ekan. Bilib qoldik. Bilib oldim. Ana. Ana hali oldida ikkita yerda urdi. Yo'q, udari yo'q, lekin motor qilingan mashin. Birov aytgan ekanki, mulkingni sotsang, aybini aytib sot degan. To'g'risi. Motori qilingan, taxlangan, tayyor ekan. Olsa bo'ladi. Men motori charchabdim desam, bu motor qilingan ekan uzi. Hurmatli yurtdoshlar, metan gazlar qo'yilgan, 180 ming yurgan mashinda udari yo'q, lekin parok chap kalenkada kraska bor ekan. Shuning uchun xorazmchasiga elashtirmaysizlar. Xo'p, endi boshqa hech qanaqa mashinamiz qolmadi hozircha. Endi mashinalar ko'p, hammasi bespravik. Asosan biz bespravik sotganligimiz uchun bu mashinalarni haligi 1.5 ming pulim bor, 2 ming pulim bor degan yurtdoshlarimiz aka nega qo'ymaysizlar deb gapiravergani uchun majbur qo'ydik. O'sha uchun, lekin men maslahat berardimki, ko'proq yangi mashina olinglar. Chunki yangi mashinada muammosi kamroq bo'ladi. Eski mashinada muammosi ko'proq bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Agar sizlarda eski tuski mashinalaringiz bo'lsa, to'g'ri Premier Avtocity'ga Ahmad akani oldiga haydab olib kelaveringlar. Bizda ichkarida bitta Ahmad akamiz bor. Любой mashinada oladi. Ha, eskimi, tuskimi farqi yo'q. Keyin bitta gap, shu videoni Ahmad aka degan tanishlarimizga jo'natib qo'yishni unutmaymiz. Ahmad aka, rahmat sizga aka. Rahmat aka, shu siz borsiz, biz eski tuski mashinalarni sizga sotamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, videoga maksimal like bosishni unutmaymiz. Do'stlarimizga tarqatib qo'yamiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Ha, yana bir joyda bir narsani aytib o'taman. Kecha qo'ygan aksiyam bo'yicha agar sizlarda birontalaringiz, videolaringiz, mana shu videolaringiz prosmotri 250 mingta prosmotrdan oshadigan bo'lsa, randomni kommentariya ko'p yozgan yurtdoshlarimizga, kim kommentariya ko'p yozib, prosmotrimiz ko'p bo'lib, layklarni bosib, podpisatsiya qilib qo'yib, o'sha inson Premier Auto City kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yilgan bo'lishi shart, Instagram sahifamizga va YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yilgan bo'lishi shart. Agar shu videoyimiz 250 ming prosmotrdan oshadigan bo'lsa, randomni podarka iPhone 15 Pro Max sovg'aga qo'yaman. 16 emas. Obunachilarga. Yo, 16 emas, chunki 16 ni hali o'zim olganim yo'q. Obunachilarga. Obunachilarga 250 ming prosmotrdan oshsa,
o'zaringiz chaqirtiraman. Randomni kommentariy yozganlarni randomni o'ynaymiz-da. Qaysi kommentariy egasiga to'g'ri tushadi degan bo'lsa, shunga 15 Pro Max yangisini podarka qilamiz. Bitta. Bitta emas, mayli, ikkita qo'yamiz. Ikkita. Ya'ni ikkitasi ham pashti 3000 dollar pul bo'ladi. Akalar, sizlarning harakatlaringiz uchun arziydi deb o'ylayman. Balki negativlar olib qolar, ha? Mayli, negativ olsin. Negativ bo'lsa yaxshida, faqat negativ yozatsa bizni prosmotrimizni ko'taradi. Yaxshi. Negativ chakalarimiz sizlarga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni maksimal do'stlarimizga tarqatib qo'yishni unutmaymiz. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar va plus belgisi esdan chiqmasin. Sizlarni bilan ko'rishib turganimdan hammadan mamnunman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xo'p, hech kimda hech qanaqa savol-javob qolmadimi? Hozircha yo'q. Hamma davolin bo'lsa kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi uchrashuvimizda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Azizlar, sog' bo'linglar. Omadinglar bo'lsin.